Assalomu alaykum azizlar, Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining 24-fevral chorshanba sonini tomosha qilyapsiz. Vashingtondan men Odil Ro'zaliyev. Rossiyada muxolifat yetakchisi Aleksey Navalniy qamalishi ketidan Yevropa ittifoqi bu mamlakatning 4 amaldorini qora ro'yxatga kiritdi. Navalniy safdoshlari ittifoqdan prezident Vladimir Putinga yaqin odamlarni ham sanksiya bilan siylashga chaqirmoqda. Biroq hozircha Rossiya tergov qo'mitasining raisi Aleksandr Bastrekin, bosh prokuror Igor Krasnov, Milliy gvardiya rahbari Viktor Zolotov va jazolarni o'tash federal xizmati direktori Aleksandr Kalashnikov qora ro'yxatda. Ilk bor Yevropa ittifoqining global inson huquqlari qoidasini qo'llayapmiz, deydi ittifoqning tashqi aloqalarga mas'ul rasmiysi Josep Borrell. Qora ro'yxatga tushgan rasmiylarning Yevropadagi mulki muzlatilib, ittifoqqa a'zo mamlakatlarga kirishi taqiqlanadi. Inson huquqlarini poymol etgan odamlarga nisbatan ilk bor xususiy sanksiyalar qo'llanmoqda. Bu Yevropa bilan muzokaraga yo'l ochadi. Rejimga aloqador odamlarga aniq signaldir, deydi Navalniy shtabi rahbari Leonid Volkov. 2009-yilda Rossiya qamoqda o'lgan hisobchi Sergey Magnitskiy bilan ishlagan moliyachi Bill Browder sa'y harakatlari bilan Yevropa ittifoqi inson huquqlari buzg'unchilarga qarshi qonun qabul qilgan. It's clear to Aleksey Navalniy, men va boshqalarga shunisi aniqki, avvalambor Putinning kassachilarini, undan pul olayotgan va unga pul berayotgan milliarder hamtovoqlarni qora ro'yxatga kiritish kerak. Shundagina Putin o'ziga kelib, e'tibor bera boshlaydi, deydi Browder. Yevropaning ayrim mamlakatlari ham Kremlga qarshi qattiqroq chora ko'rishga chaqirmoqda. Xususan Polsha va Ukraina Rossiyadan Yevropaga Ukrainani chetlab gaz uzatishni maqsad qilgan Shimoliy oqim 2 quvur qurilishini bekor qilishga da'vat etmoqda. Tanqidchilar nazarida quvur Putinga Yevropaga bosim qo'yishga imkon beradi. Putin gazdan geosiyosiy qurol sifatida foydalanganidan keyin ham Rossiya gaziga yanada tobe bo'lish toza siyosiy bema'nilikdir, deydi moliyachi Browder. Germaniya Shimoliy oqim 2 loyihasining siyosatga aloqasi yo'qligini bildirmoqda. AQSh sobiq prezidenti Donald Trump quvur qurilishiga aloqador kompaniyalarga qarshi sanksiya joriy etgan edi. Germaniya bilan aloqalarni buzishni istamayotgan Amerikaning yangi rahbari Jo Bayden bu masalada hozircha aniq qarorga kelgani yo'q. Hindiston va Xitoy 9 oylik taranglikdan so'ng harbiy texnikasi va qo'shinlarni munozarali chegaradan chiqarganiga qaramay, aloqalarda ziddiyat hamon sezilmoqda. Biroq kuzatuvchilar buning ikki tomonlama savdo aloqalariga ta'sir qilmasligini bildiryapti. Chegarada ziddiyatning yumshatilgani birinchi qadamdir, deydi Xitoyni tahlil qilish va strategiyalash markazidan Jayadeva Ranade. Hindiston mudofaa vaziri Rajnat Singhning oy boshida parlamentda so'zlashicha, ikki davlatning asl nazorat chizig'i deb nomlanuvchi chegaraga doir tortishuvlarga barham berilgani yo'q. Chegaraga qo'shin tortish va uni nazorat qilish haqida Xitoy bilan hali ham gaplashyapmiz, dedi vazir. Himolay tog'laridagi taranglik ketidan Hindiston o'tgan yili Xitoyga qarashli ilovalar, masalan, TikTokni o'z hududida taqiqlab qo'ydi. Xitoy sarmoyalariga to'siqni kuchaytirdi. Biroq Xitoyda ishlanayotgan arzon tovarlar Hind bozorlarini to'ldirishda davom etmoqda. Hindistonning farmatsevtika va quyosh energiyasi sanoatlariga aloqador kompaniyalari Xitoyda ishlangan tarkibiy qismlarga muhtoj. O'tgan yili Hindistonning ham Xitoyga eksporti oshgan. Hind sanoatlariga bozor kerak. Xitoy ana shu bozorni ularga berdi. Hindiston ham Xitoy tovarlariga yaxshi bozordir. Oldin faqat muayyan sanoatlar qo'shni mamlakatga bog'langan edi. Endi esa po'lat sanoati ham Xitoyga bog'lanib bormoqda. Demak, Hindistonda Xitoy bilan aloqalarni tiklash tarafdorlari ko'payib bormoqda, deydi Jawaharlal Nehru universitetining iqtisodiyot professori Biswajit Dhar. Iqtisodiy manfaatlar Osiyodagi ikki yirik mamlakatni siyosiy masalalarda kelishishga majbur qiladi, deydi mutaxassislar. Ekvadordagi 3 qamoqxonada bir paytda isyon ko'tarilib, kamida 62 odam o'lgan. Hukumat isyon jinoiy to'dalar tomonidan rejalanganini ma'lum qilmoqda. Mahkumlarning oila a'zolari qurbonlar ismlari tushirilgan ro'yxatni sabrsizlik bilan kutmoqda.
Akam qamoqda, tinchmikan, deydi ulardan biri. Hukumatga ko'ra, Sion paytida qamoqxona ma'muriyati qochishga muvaffaq bo'lgan. Bir necha politsiyachi jarohat olgan. Ushbu 3 qamoqxonadagi mahbuslar soni mamlakatdagi barcha mahkumlarning 70% ga to'g'ri keladi. Ekvador qamoqxonalarida to'polonlar odatiy holga aylangan. Mamlakat prezidenti Lenin Moreno qamoqxona tizimida vaqtincha favqulodda holat e'lon qilgan. Suriyada mahbuslarni qiynoqqa solish amaliyotiga aloqadorlikda aybdor topilgan maxfiy politsiya sobiq xodimi Germaniya sudi tomonidan 4,5 yilga qamaldi. Koblenz sudi 44 yashar Eyad Al-G'aribni insoniyatga qarshi jinoyatga aloqador deb topgan. Xorijdagi sud ilk bor Suriyada sodir etilgan jinoyat uchun hukm chiqardi. Al-G'arib 2011-yilda hukumatga qarshi 30 nafar namoyishchini hibsga olib, maxsus xizmatga topshirgani aytiladi. Prokurorlarga ko'ra, sobiq politsiyachi ularning qiynoqqa solinishini bila turib shunday qilgan. Germaniyada yashovchi 800 ming suriyalikning bir qismi Bashar Asad hukumatini rejim tanqidchilariga nisbatan shafqatsiz muomalada ayblaydi. Yevropaga qochgan migrantlar orasida Suriya hukumatining huquqbuzarliklarga qo'l urgan sobiq rasmiylari ham bor. Faollar Al-G'arib ustidan hukm ularni ham javobgarlikka tortish jarayonini tezlashtirishiga umid qilmoqda. Germaniyaning Celle shahridagi viloyat sudi Islomiy davlat jangari to'dasiga a'zolikda ayblangan iroqlikni 10,5 yilga qamadi. Ahmad Abdulaziz Abdulloh ismli 37 yashar bu odam terrorni moliyalaganlikda, jiddiy jinoyatlarga aloqadorlikda ham aybdor topilgan. Jihodchilar orasida Abu Vala ismi bilan tanilgan sobiq jangari va uning tarmog'i Germaniyaning shimoliy va g'arbiy rayonlarida yoshlarni yo'ldan urib, Islomiy davlat nazoratidagi hududlarga yuborgani aytilmoqda. Sud jarayoni 2017-yil sentyabrda boshlangan edi. Hildesheim shahridagi bir masjidda imomlik qilgan Abu Vala 2016-yil noyabrda hibsga olingan. U bilan birga sudlangan yana 3 savdoshi 4 yildan 8 yilgacha qamaldi. Koronavirusga qarshi vaksina ishlab chiqarayotgan farmatsevtika kompaniyalarga qarashli qo'shimcha zavodlar ishga tushishi bilan AQSh aholisi iyul oxirigacha vaksina bilan deyarli to'liq ta'minlanishi mumkin. Shu kungacha ta'minot sust edi. Biroq Pfizer va Moderna kompaniyalari rahbarlari kongressda hisobot berib, ta'minotni kuchaytirishga so'z berdi. Ko'proq odamlarni tezroq emlash kerakligini anglagan holda ishlab chiqarishni kuchaytirishga zo'r beryapmiz, deydi Pfizer tijoriy direktori Jon Yang. Unga ko'ra, ishlab chiqarish liniyalari ko'paygan. Fevral boshida haftasiga 4-5 million doza vaksina ishlab chiqarardik. Biroq mart o'rtasiga borib, samaradorligimiz haftasiga 13 million dozadan oshadi, dedi Yang. Moderna prezidenti Stiven Hogning qonunchilarga aytishicha, uning kompaniyasi ham ishlab chiqarishni kuchaytirgan. 2020-yil oxiridan beri oylik ta'minotni 2 karra ko'paytirdik. Oylik samaradorlikni yanada kuchaytirib, 40 million dozadan oshirmoqchimiz, dedi u. Iyul oxiriga borib har ikki kompaniya birgalikda AQShni 600 million doza bilan ta'minlamoqchi. Bu 300 million odamni emlashga yetadi. Yaqin kunlarda Johnson & Johnson kompaniyasining ham vaksinasi tasdiqdan o'tishi kutilmoqda. Boshqa vaksinalardan farqli o'laroq, emlanish uchun uning bir dozasi kifoya. Bu kompaniya vaksinasini o'ta past haroratda saqlash shart emas. Koronavirusga qarshi samaradorligi 85% atrofida. Bu boshqa vaksinalarnikiga qaraganda kamroq bo'lsa-da, baribir yaxshi, deydi Johns Hopkins universitetidan mutaxassis William Moss. Agar faqat bitta doza bilan ish bitsa va vaksinani oddiy sovutkich darajasidagi haroratda saqlash mumkin bo'lsa, ko'plab mamlakatlar uchun bu qulaydir, deydi u. Johnson & Johnson vaksinasining taqdiri 26-fevral kuni bo'ladigan tinglovda hal bo'ladi. Farmatsevtika kompaniyalari g'amini ancha oldin yegan boy davlatlar buyurtmalarini bajarish bilan ovora ekan, ko'plab boshqa mamlakatlar navbatda kutishga majbur. Kam daromadli mamlakatlar vaksinani yil oxiriga borib yoki 2022-yilda oladi deb o'ylayman, deydi Xalqaro qutqaruv qo'mitasidan Mesfin Tessema.
Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining kam daromadli davlatlarni vaksina bilan ta'minlashga qaratilgan COVAX dasturi uchun Pfizer 40 million doza, Johnson va Johnson esa 100 million doza vaksina sotgan. AstraZeneca ham hissa qo'shishini bildirgan. Biroq dunyodagi 7.8 milliard aholini emlash uchun bundan ancha ko'p vaksina kerak bo'ladi. Shu bilan dasturimizga yakun yasaymiz. Washingtondan siz bilan Odil Rozaliyev bo'ldi. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling.